Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Bugun sizlarning e'tiboringizga Zifler brendining zamonaviy katta hajmga ega to'liq sensorli T10 FTG modelini taqdim etamiz. Bu modelimiz 10 kg-gacha kirlaringizni bemalol yuvib oladi va bu katta oilalar uchun juda ham mos. Old panel to'liq rangli sensor displey bilan jihozlangan. Unda siz 14 xil kir yuvish rejimini tanlashingiz mumkin. Nozik matolardan tortib intensiv yuvishgacha. Motor esa DC inverter bo'lib, bu sizga kam elektr sarfini, tinch ishlash va hatto past kuchlanishda ham uzluksiz ishlash imkonini beradi. Ichki baravan 100% zanglamaydigan po'latdan ishlangan. Uzoq muddat sizga xizmat qiladi va kiyimlaringizga umuman zarar yetkazmaydi. Dizayn haqida alohida to'xtalib o'tish kerak. Ushbu modelimizning tashqi ko'rinishi to'q kulrang korpus, qora oynali sensor va ichki qismi esa yoritgichlar bilan boyitilgan. Eng muhimi energiya samaradorligi A3+ sinfida. Yillik energiya sarfi atiga 237 kW. Kuniga bir marta foydalanish hisobida. Bu degani juda ham tejamkor. Zamonaviy ko'rinish, kuchli texnologiyalar, tinch ishlash va past elektr sarfi. Bularning barchasi Zifler T10 FTG modelida jam bo'lgan. Narxiga to'xtaladigan bo'lsak, 5 million 200 ming so'm. Siz ushbu modelimizni Texnoport do'konlaridan xarid qilsangiz bo'ladi. Yanada to'liqroq ma'lumot olish uchun hoziroq bizga murojaat qiling.